Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari. 4 metr joyga arzonroq, qulay, hamyonbop ish so'raganlarga mana arzonni qilib chiqib qo'ydik, do'stlar. Xo'p, razmeriga keladigan bo'lsak, buni точный razmeri, eni 4 metr joyga tushadi, 390 bo'ladi. Balandligi 255 bo'ladi, 260 joyga tushadi. Российский laminatdan qilingan, ko'rishinglar mumkin. Ruchkalari ham qimmatidan, петля lari ham eng qizig'i qimmatidan qo'yiladi. Mana shu bitta петля ni o'zi ham нормальный pul. Buni zo'r фишка si, oldingi videolarda pastda ishimizda qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin, chiqarib kirgizsa bo'ladi. Bemalol. Ayollarimiz ham chiqarib kirgizib qo'ysa bo'laveradi bu narsani. Chekalari ham 100% rezina plastmassa bo'ladi. Ichlari полка holatda bo'ladi. Antresol holatda, 3 этаж variantda, мойка, har doimgi смеситель, сушилка lari bor. Qo'yib beriladi. Xo'p, do'stlar. Doskalar har doimgidek bizda 308 lik qalinidan bo'ladi, yupqasi bo'lmaydi, xudo xohlasa, chiroyli holatda ish. Xo'p. Buni summasiga keladigan bo'lsak, do'stlar, oxirida chiroyli qilib aytamiz. Gaz ballon tushunadi, xudo xohlasa, chiroyli holatda bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Xonadonlarga ham qo'shadonlar bor. Eng qizig'i, vakuum davchi qo'yib qo'yilgan. Xonadonlarga o'zi tortib oladi. 100% vakuumda, xudo xohlasa. Российский toza laminatda bo'lgan, do'stlar. Xo'p, bularimiz summasiga keladigan bo'lsak, do'stlar, vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. 11 million so'mga. Pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.